hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing navoiy davlat konchilik va texnologiyalar universitetini tashkil etish to'g'risidagi prezident qarori bilan navoiy davlat konchilik instituti navoiy davlat konchilik va texnologiyalar universiteti etib qayta tashkil etildi universitetda sanoat texnika texnologiya muhandislik sohalari uchun oliy ma'lumotli mutaxassislar va ilmiy pedagogik kadrlar tayyorlanadi universitet yuqori kurs talabalari ish haqi to'lanadigan tizim orqali band qilinadi jumladan amaliyot o'tashda haq to'lash tizimini joriy etish choralari ko'riladi samarqand davlat tibbiyot universitetini tashkil etish va sohada kadrlar tayyorlash tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi prezidentning qarori bilan samarqand davlat tibbiyot instituti universitetga aylantirildi universitet tarkibida reabilitologiya va sport tibbiyoti ilmiy tadqiqot instituti universitetning ko'p tarmoqli klinikasi va ixtisoslashgan bolalar xirurgik klinikasi mikrobiologiya virusologiya yuqumli va parazitar kasalliklar ilmiy tadqiqot instituti va uning klinikasi neyro xirurgiya va neyroreabilitatsiya ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy markazi immunologiya allergologiya va inson genomikasi ilmiy markazi faoliyat yuritadi veterinariya va chorvachilik sohasida kadrlar tayyorlash tizimini tubdan takomillashtirish to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra samarqand veterinariya meditsinasi instituti negizida samarqand davlat veterinariya meditsinasi chorvachilik va biotexnologiyalar universiteti tashkil etildi universitetda veterinariya chorvachilik biotexnologiya agrotexnologiya agro iqtisodiyot tarmoqlari uchun oliy ma'lumotli kadrlar tayyorlanadi ta'limning amaliyot bilan uyg'unligini ta'minlash uchun universitetda veterinariya klinikasi va kasalliklar diagnostikasi texnoparki tashkil etildi universitetga sohada besh yillik stajga ega xodimlar tavsiyanoma asosida o'qishga tavsiya etilganda to'lov kontrakt miqdori kunduzgi ta'lim yo'nalishidagi to'lov kontrakt stipendiyasiz miqdoriga tenglashtiriladi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi dekabrdan haydovchilarga yo'l harakati qoidabuzarligi uchun jarima ballarini jari hisoblash tizimi joriy etiladi mazkur tizim har bir yo'l harakati qoidabuzarligi uchun o'n ikki oy davomida alohida jarima ballari hisoblab borilishini hisoblangan jarima ballari belgilangan miqdordan oshgan hollarda haydovchi ma'lum muddatga transport vosita boshqarish huquqidan o'rnatilgan tartibda mahrum qilinishini muayyan davr mobaynida yo'l harakati qoidabuzarligi sodir etmagan haydovchilarga keyinchalik hisoblangan jarima ballarini qisqartirish orqali rag'batlantirish choralari qo'llanilishini nazarda tutadi haydovchilarni tayyorlash qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish faoliyatini amalga oshiruvchi barcha ta'lim muassasalari avtomaktablar va imtihon markazlariga faoliyatni amalga oshirish uchun litsenziya ichki ishlar vazirligi tomonidan beriladiv maktablarning innovatsion pedagogik texnologiyalarga asoslangan o'quv dasturlarini ishlab chiqish shuningdek ularning o'qituvchi haydovchi yo'riqchi va murabbiylarini shartnoma asosida qayta tayyorlash va malakasini oshirish ishlari ichki ishlar vazirligi akademiyasi tomonidan amalga oshiriladi ikki ming yigirma uchinchi yil yakunigacha poytaxtning barcha chorrahalarida shuningdek nukus shahri va viloyatlar markazlarining yirik asosiy serqatnov chorrahalarida ikki ming yigirma to'rtinchi yil yakunigacha nukus shahri va viloyatlar markazlarining barcha chorrahalarida raqamli boshqaruv tizimi joriy qilinadi hukumat <imit> qarori bilan ayollar daftarini yuritish orqali xotin qizlar muammolarini tizimli ravishda hal etish va ularni ijtimoiy qo'llab quvvatlash tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi nizomga muvofiq ayollar daftariga 30 yoshdan oshgan quyidagi ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz xotin qizlar tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan ehtiyojmand xotin qizlar boquvchisi bo'lmagan ehtiyojmand xotin qizlar ijtimoiy yordamga muhtoj birinchi va ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan tezkor tibbiy muolajaga muhtoj ehtiyojmand xotin qizlar uy joyiga muhtoj xotin qizlar qaramog'ida nogironligi bo'lgan farzandlari bor ehtiyojmand xotin qizlar kiritiladi tadbirkorlikni yo'lga qo'yish uchun xotin qizlarga o'ttiz uch million so'mgacha o'n to'rt foizlik kreditlar oilaviy tadbirkorlik uchun uch oydan olti oygacha imtiyozli davr bilan uch yilgacha chorvachilik baliqchilik parrandachilik uchun bir yilgacha imtiyozli davr bilan uch yilgacha bog'dorchilik uzumchilik va limonchilik uchun uch yilgacha imtiyozli davr bilan yetti yilgacha ajratiladi ayollarga besh million so'mgacha kreditlar naqd berilishi mumkin qonunchilikdagi shu va boshqa xabarlar bilan adliya vazirligining huquqiy axborot telegram kanali orqali tanishishingiz mumkin